Assalomu alaykum, meni ismim Muhammad. Meni ismim Umar Ravshanjonov. Meni ismim Sardor Alakbarov. Assalomu alaykum. Mening ismim Yo'ldosh Shahboz. Meni ismim Abdulhamid. Chunki ismim hozirda aktual Onlayn biznesni rivojlantirish. Shu o'zimizning sohaga kerak bo'lgani uchun tanladim. Bitiruvchi talaba oliy ta'limni tugatganligi sababli qo'shimcha ish topish va qo'shimcha biznes qilish uchun. Ismim kursi hozirda aktual ishlardan va kurs ustalaridan biri. Shuning uchun tanladim buni. kursga yozilishdan oldin boshlang'ich bilimga biroz ega edim. Kursga yozilgandan keyin hozir ancha mutaxassis darajasiga yetib qoldik. Kursga yozilishdan oldin hech nima bilmasdim. Hozir yetarlicha anaqa bilimga egaman. Endi kelishdan oldin bilim yo'q bo'lgan 0 darajaga desam bo'ladi. Hozir hammasini tushunib oldik, xudoga shukr. Kursdan avval Instagramni oddiy bilardim va uni target qilishlar va SMM bo'yicha hech narsa bilmasdim. Endi spetsialist darajasiga chiqamiz. O'qituvchimiz mutaxassis, darslarni yaxshi o'tadi. O'qituvchim yaxshi, juda ham zo'r. Hamma narsa beradilar, o'rgatadilar ma'lumotlar. O'qituvchim yaxshi, juda a'lo darajada desa ham bo'ladi. O'qituvchimiz yaxshi, o'quvchilardan yaxshi talab qilib, yaxshi motivatsiyalar beradi. O'qituvchimiz yaxshi va motivatsion darslar o'tadi va bizga yaxshi motivatsiya beradilar. Yoqmagan taraflari yo'q, hammasi yoqdi. Hamma narsani zo'r, yaxshi tushuntirdilar. Kurs juda a'lo darajada yaxshi. Kursdan tafsilotlarimiz yaxshi, harakatlar qildik, sharoitlar bor harakat qilishga. Kurslar juda yaxshi, qiziqarli o'tdi va SMM kursiga qiziqishim va bilimlarim oshdi. Kelajakda shu SMMni rivojlantirib, o'zimiz soha bo'yicha SMM bo'yicha ishlamoqchiman. Shu SMM sohasi bo'yicha mutaxassis bo'lib, SMM sohasida ish yuritish. Kelajakda shu sohani yaxshi rivojlantirib, o'zimga yana qo'shimcha bizneslar qilib, SMM orqali bizneslarni rivojlantirishni reja qildim. Kelajakda SMM kursi bo'yicha yanada o'zimni rivojlantirib, ishlarimni ham rivojlantirishni maqsad qo'ydim. Chunki bu yerda hamma sharoitlar bor. Ustozlar hammasi mutaxassis. Chunki proyekt anaqa hamma narsasi bor, coworking ham, boshqasi ham hamma narsa kelsa bo'ladi. O'qituvchilar hamma sharoit yaratilgan. Sharoitlar yaxshi, hammasi a'lo darajada. Ro'y o'quv markazi sharoitlar yaxshi bo'lgani uchun tanladim. O'quv markazida sharoitlar yaxshi va o'qituvchilar spetsialist bo'lgani uchun. Ijobiy taraflari bu yerda coworking xonalari bor. Ustozlar mutaxassis hammasi. Juda yaxshi, hammasi a'lo darajada, sharoitlar pastcha zo'r, tilojiz. O'quv markazining yaxshi tomonlaridan biri bu yerda hamma uskuna va sharoitlar bor o'qishimizga va joylashuvi ham yaxshi. Umumiy ijobiy va salbiy tomonlariga keladigan bo'lsak, böyle sharoitlar yaxshi, qulay joylashgan, metroga yaqin joyda bo'lgani uchun, keyin salbiy tomonlar bo'lganda o'qimasdim.